Angalik Dilshodbek endigina 11 yoshda. U hali orzu qilishga ulgurmagan murg'ak qalbi bilan 3 yildan beri kasallik bilan kurashadi. Oqqon kasalligi bu kichik bolaning oppoq ko'nglini istirobga to'ldirdi. U har tongni yaxshilarning ko'magidan umidvor bo'lib qarshi oladi. Men, mana 2008-yildan beri davolanaman. Dorikollar olayapman. Mana maktabga borish xohlayman, tengqurlarim qatori. Har kuni dorikol bilan o'tadi kunim. Iltimos, saxiy insonlardan iltimos qilib so'rayman. Menga ham yordam beringlar. Mana bir ko'zlar qatori hammaga yaxshilik qilaman. Hammani Ha, bu O'zbekistonda birorta ham nochor inson qolishini xohlamayman. Iltimos, menga hozir endi bundan buyog'i lechenamga ko'proq mablag' kerak ekan. Iltimos, menga yordam beringlar. Men katta bo'lsam mudofaa vazirligida ishlamoqchiman. Hammaga yaxshilik qilaman. Yaqinlari esa kasallik ortidan bor ubutlarini sotib bolaga sarflashdi. Saxovatpesha insonlarning xayru saxovatlari Dilshodbekka juda zarur yaxshilar. Topgan pullarining bori dori-darmonga ketyapti. Yig'ib qo'yilgan mablag'lar ham bugunga kelib tugab bo'ldi. Bolajonning hayotda saqlanib qolinishi siz va sizdek olijanob insonlarga bog'liq, azizlar. Ularning telefon raqamlari 93 kodi bilan 949-7420. 99 kodi bilan 666 11 43.